Qadrdonlar, sizlar uchun nimalarni tayyorlab qo'yganmiz, bitta ko'rib baho beringlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ichi nachoslik, adyollik, mana bunaqangi yopoqlarimiz ham tayyor bo'ldi. Buni egar joylari ham ochiq bo'ladi. Buni rangi ko'k, qoralarini ham tayyorlab beramiz. Xohlaganlar uchun mana bunaqangi военный цвет lari ham bor, bir xilliklari ham bor, kurtka materiallik плащёвка lilari ham bor. Mana shuncha yopig'imiz sizlar uchun. Bularda barchasini hammasi kigizli bo'ladi. Bular vatilli emas. Qish uchun mo'ljallangan issiq yopoqlarimiz. Kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamimizni qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana holatlari. 20 ta yopiq. Hozircha yana chiqadi bulardan.